Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana ofis endi bitadi bu. Alloh xohlasa mana mana shu yerda katta-katta klientlar Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'istondan kelsa, mana shuning ichida mana shartnoma asosida mana bu yil qurildi mana. Mana bu tomonda mana pavloniyalar mana. Pavloniya ko'chatlari. Mana mashinalar. Mana mashinalar. 25 mingdan ko'p bo'lganiga kelishtirib beramiz mana. Xohlasanglar shu holatda mana yuboramiz. Mana ichida turpog'i bilan mana tomiri bilan mana mana shunaqa bo'lgan. Mana mana shu hammasi Pavloniya. Barcha O'zbekiston Respublikasiga mana O'zbekiston shaharlariga dostavkalarimiz bor. Xohlasanglar mana cho'ntak bob mana mashinasi bor mana. 15 mingdan o'tgan videoda buni ko'rsatdim. 15 mingdan mana. Xohlasanglar undan mana buni xohlasanglar 1 metr 1 metr texnический срез qilamiz mana mana shu yerda. Tegini jo'natamiz, keyingi yil bahorda mana maytidan texnический срез qilasizlar. Agrotexnikalarni o'rgatamiz mana. Cho'ntak bob arzonroqni olaman desanglar mana bundan mana. Mana archalar ham bor mana. Bu ham optim narxda. Keyin yana boshqa ko'chatlarni ko'rsataman. Mana bu yoqda. Mana. Mana mana shu hammasi sotiladi. Mana tomirlari qanaqa bo'lgan. Tomirlarni kesmaganmiz. Mana shu holatda hozir eksanglar buni erta bahordan texnический срез qilasizlar. Mana bu tomonda tereklarimiz, mana tereklar ham bor. U haqida отдельно video obzor ko'rsataman. Tereklar va tomirlar haqida mana. Bu tomonda mana mana yana pavloniyalar. Mana bular arzonroq bular. Cho'ntak bob mana variantlari. Lekin buni ham xohlasanglar shu holatda jo'natamiz, xohlasanglar mana maytdan texnический срез qilib beramiz. И keyin yana yil yanvar fevralda 20 fevralda mana shu yerda технический срез qilasizlar mana. Hashat polni. Mana bunaqa. Mana mana hammasi Pavloniya. Mana shunaqa. Bular 25 mingdan. Optim olsanglar yana kelishtirib beramiz mana. Alloh xohlasa mana hozir klient keldi. Mana mana shu ortish jarayonlarini ham barchasini ko'rsa. Bular mana bularni sotganmiz. Mana bular sotildi. Yana bunaqa Pavloniyadan 60 mingta bor. Kanalimga obuna bo'lib podpisatsiya bo'lsanglar ko'rishinglar mumkin. 6ta pitomnigimiz bor. Hammasida mana video obzorlarni videoga olib ko'rsatamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar.